Bu videoda rekordni buzsa yutasan challenge bo'ladi. Bizda 8 ta o'zimiz o'ylab topgan rekordlar bo'ladi va ikkita odam shu rekordni yangilash uchun bellashadi va challengeni yutqizgan жесткий наказание bajaradi. Bugungi bizning mehmonimiz родной ukam Zohirbek. Hech kim chapga cholmadi seni ko'rganda. Chunki sen geysan. Bo'lmasa biz challenge boshlaymiz. Bizda birinchi raund limonni kim birinchi yeb berish va bu yoqda cho'ntagimda ikkita limon turibdi. Bu yoqda o'zingdan ketma u. Urushasanmi birga bir? Shapkani orqangga tiqaman. Cho'ntagimda bitta katta va bitta kichkina limon bor. Hozir tushishini ukam tanlaydi, tanlali bo'y bittasini va bittasi senga. Mana, kattasi tushdi ukam, menga kichkinarog'i. Endi raznitsasi unchalik ham katta emas, uni ko'rsatgin. Короче, mashina archib olmaymiz, shu po'stlog'i bilan yeysan. Qanaqasi? Ey, archamiz. Hazillashyapman. Hozir bo'lmasa biz archib olamiz va ko'ramiz kim birinchi bo'lar ekan. Ya'ni birinchi bo'lgan rekord turadi. Limonlar archordi endi. Gapirolmayapti chichqoq. Limonlar archoldi endi kim birinchi yeyish o'ynaymiz? Qani ketdik. Bo'lmasa endi biza limonlarni yeymiz, tayyormisan sen? Qara, qaranglar. Maniki mablarni oppoq qilib qo'yganda o'zinikini mana. O'zi ham archish kerak. Mana. Bu o'zi g'alati limon ekanda, o'shaning uchun shunaqa bo'lyapti. Tayyormisan? Qo'shuv bo'lyapti-da, orqada sizlarga eshitilmayapti. Biz kayf o'ynab o'tiribmiz bu yerda. Tayyormisan? 1 2 ketdi. Ey. Yomon yeyapti boydan beri. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kam necha? O'rganib ketasan, sekin-sekin o'rganib ketasan. Seryoz yashamiz. 1 2 3 ketdi. Emas, hazillashdi bo'laman. Eyvah, yeyeyim. Uch qilsang shart bajarasan. Ye mujik bu. Qaranglar mana buni, mana buni. Bu limonni o'ylab topgan odam-da. Shu joyda limonni kuchi bilan gorizont. Davay. Hop. Boshqatdan unda. Ye limonni oxirigacha ye. Men birinchi yeb bo'ldim. Hop. Barmog'im og'rib qoldi. Demayman-da. Ye oxirigacha. Ey, yo'q, buni. Men nima yedim unda? Hop, bunday, anu tishlayman-da tuflab yuboraman. Ye oxirigacha. Qanaqa yeyman buni sho'r ekan? Men nima qilay? Yeb qo'y. Yo'q, men yemayman. Ye! Yemayman. Suvga tashlab yuboraman hozir ko'ta. Suvga tashlab yuboraman. Короче, ko'rdinglar, ukam yomadi limonni. Endi bo'lsa ikkinchi challenge-ga o'tamiz. Bu yana geylik qilib yutqizib qo'ydi. Bizda ikkinchi rekord va bu rekord kim ko'p nafas olmasdan turish ekan. Endi ukam bilan birgalikda nafas olmasdan turish o'ynaymiz. Bunda по-любому men yutaman. Chunki bu suvda ham o'zi ko'p tura olmasdi, hayotda ham menimcha uncha ko'p tura olmaydi. Nima deysan, ukam, gapir endi. Urush yuborishli joyi lekin. Birinchi chiqazordi. Atela basharasini oldiga turdi, basharamni ko'rsa jim tura olmaydi-da bu. Короче, ikkinchi rekordni ham men qo'ydim. Endi bo'lsa biz qatga o'tamiz. Neki Suv ichishga. suv ichamiz ham. Ha. Davaymi? Ha. Nima o'zidan kattalar karillaveradi, kichkina bola bu. Endi bizada yangi rekord 0.5 suvni kim birinchi ichib bo'lish. Bir-birimizni ustimizdan qo'ysak nima bo'ladi? Igi. Cho'miltirardim isho. Qatimga Реально, qaraysiz. реально tashlab yuboraman. Qatimga qaraysiz, Bo'yningizga. Nima qizuvmi? Если что, anu rekordni ham qilib ko'rish kerak. Bundoq og'ziga ko'tarib bittada buklab tiqib yuboradi ichiga. Tayyormisan? Sani? 1 2 3. Endi nima kulasiz? Tugatdim. Tugatdim bo'ldi. Basharlarga ko'ribdi-yu. Qildirdingiz mani. E, sen to'kding, men buni ham ichib qo'y endi. Iye. Majbursan ichishga. Yo'q. Ko'rasizlarmi? Har bitta shartda bir-birimizga nima deydi, yon bosadigan, ya'ni bir-birimizga qila oladigan shartlarni berganmiz. O'shaning uchun o'sha birinchi marta mani rekordimni Zohirbek yangilab qo'ydi. O'shanda bizada 2-1 hisobda men oldinda ketyapman. Bo'lmasa biza 4-rekordga o'tamiz. Let's go. Bizada 4-rekord va bu rekordda biza eng ko'p 1 minut ichida отжимания qilishimiz kerak bo'ladi. Bizga 1 minut vaqt beriladi va 1 minut ichida отжимания qilamiz. Kim ko'p qilsa, o'sha odam yutadi. По-любому Zohirbek yutadi. İyi. Hı. Mayli, man yutaman. Давай mi? Hı. Мужик. Ukamgila uyalmaysizmi ommani oldida shpagatni ochib o'tirgani? A, chotingiz teshik ekan-ku, birodar. Bo'lmasa birinchi push, ya'ni отжимания ni man qilaman va bu taymerga qo'yadi. 1 minut ichida ko'p qilishim kerak. Sanab turasan или o'zim sanayman. Sen taymerga qarab tur, bo'ldi. Let's go. Omad tilab kommentariyaga Ulug'bek eng zo'ri deb yozaveramiz. Let's go. 1, 2, 3. Nechi bo'ldi? 58, 59. Короче, bizada ровно 1 minut bo'ldi. И man orada charchab qoldim. 60 ta отжимания qilib qo'ydim. Bu по-любому qila olmaydi. Shuning uchun bunga 60 ta отжимания yetib ortadi. Короче, bo'lmasa endi Zohirbekni qiynash navbati. Kelinglar, Zohirbekka bitta shans yaratib beramiz. 60 ta baribir qila olmaydi. O'shaning uchun har bitta отжимания sini ikkitaga hisoblaymiz. Demak, 30 ta qilsa menga yetib bo'lasan. 31 ta qilib qo'ysang bo'ldi, ukajonim. Mendan oshib ketgan hisoblanasan. Tayyormisan? 1 Bo'ladi. Minutlik taymer. 1, 2, 3. Ketdi, ukam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, day 30 ta. 8, 9, 10, Bo'ldi. 20 ta. Ну mayli, 10 ta qilding, u bo'lsa 20 taga hisoblanadi. San 20 sekundda 10 ta qilding lekin. Ne kameraga qaramayapsan, menga qarayapsan? Позор, yutqizganini his qildi. Ну, sizlar nechta отжимания qila olasizlar? Qatnashmayman. Kommentariy yozib ketinglar. Erkak kishi o'zi отжимания qilib turishi kerak, ozgina us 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 qilib turish kerakda, to'g'rimi? Bo'lmasa biza 5-challenge'ga, ya'ni 5-rekordga o'tamiz. Ketdik. Bizada 5-rekord баклажка ni kim ko'p turg'izish o'ynaymiz, ya'ni water flip challenge. San 1 minutlik taymerga qo'yasan, bo'lmasa men birinchi boshlab beraman. Xo'p, o'tiruvzi. Mana shu tekismi? Tek. Mana mana turoqda qilaylik-da. 1, 2, 3. Xo'p. Voy, turmayapti. Mamitlari, yo'llari ezilib ketibdi-da, turmayapti o'shanga. 1, 2. Voy, turg'izishim kerak ko'proq. 3. Hop, 4. What the fuck? 5. Vah, давай, давай. Voy. Voy. 5 bo'ldi. 6. Shoshilmaslik kerak-da, asosiysi. 7. Voy! 7 ta. Demak, biza 1 minut ichida 7 ta qildik, ya'ni 7 ta water flipda turg'izdim. Endi bo'lsa Zohirbek turg'izib ko'radi, mana. Senga ham 1 minut o'sha vaqt va 1 minut ichida ko'ramiz nechta turg'iza olar ekansan. Nechta deb o'ylaysan o'zing? Qani, Bitta. Просто taxmin. Bitta? Ashe o'lib yuboribsan-da, unda qani? Tayyormisan? Nima bosaveraymi? Tayyormisan? Hmm. 1, 2, 3, ketdi vaqt. O? По-любому yutqizadi, qarab turinglar menga. Men 7 ta qildim endi. Vo, давай, Zohirbek. Давай, Zohirbek. Давай, Zohirbek. Formulaga qarab aylantirgin-da. Kam turmayapti. Videoni shu joyda like bosish va kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Turg'izolmayapti baribir. O'sha gap, like bosib obuna bo'linglar. Hali turg'izolmadi. Bitta ham turg'izmading hali. Bir. Qancha yana bitta turg'izib qo'y. Давай. Bo'ldi, vaqt tugadi. Ey, ey, voy. Tabiatga ozor beryapsiz, birodar. Tez borib kel dedim men senga. Uchib borib ikib kel. Tep, oshir, oshir, oshir. Oshir. Tabiat Zohir meni jazolayapti. Qara, qara, qara. O'shaning uchun tabiatga ozor bermaslik kerak. Ko'ryapsanmi ukam? Tabiat bir sekundda qaytardi senga. Boyagi kayf hali ham tarqamadi bizada. Zo'r yiqildi Zohirbek. Legenda, legenda. Mana shu joylarni edit qilinglar. Просто Instagramda ekranlarda chiqib turibdi. O'sha Instagram отметка qilinglar, balki videoni ulab yuborarmiz. Endi bizada keyingi challenge qanaqa? Ko'rib turganlar-da. Kim birinchi mandarinlarni yeb bo'lish. Apelsin. Xudo yo'liga Non apelsin kabob. sadaqa qiling, aka. To'k. Do'stim, ikkita apelsin oldim. Voy, nima qilasan do'stim? Kelasan menga. Yo, voy. Mingta layk yig'inglar, po'chog'i bilan yediramiz Zohirbekga. Ketdi, давай. Короче, keyingi rekord bizada mini-mini rekordlar qo'yamiz, o'zi bilyapsizlar. Kim birinchi mana shu ikkalasini yeb bo'lish. Mana buni ishtahasi biton, короче, qorni ham semiz. O'shaning uchun endi ko'ramiz kim birinchi yeb qo'yar ekan. Sanisan 3 2 1 gami, 1 2 3 gami? Qaysi biri? 10 8 9. 1 2 3 давай. Ko'rganmisan uni? Tarvuz olib, yeb tashlaydi-yu, menda. O'shanaqa yeyapti-da. Yana kuldiraymi, ha? Burnidan chiqib ketadi bu safar. Otaman og'zimga sho'r yeb qo'yaman, ishonmaysan? Давай. Давай mi? O'xshata olsam like bosasizlar bitta. O'xshamasa uvol bo'lmaydi. Zafar yevoradi kamerani. Men Zafar aka. Operator ham odam, men. Nima bo'ldi? Kim birinchi bo'ldi? E, manchi? Mana, senda undan ko'p turibdi. Давай, Armando o'ynaymiz. Kim bittada yutsa, o'sha yutadi. Давай mi? Armando. Voy, isqirt, voy, isqirt. Qisib men yutdim desam nima bo'lardi, Zafar? Короче, biz endi keyingi raundga sekin sippini beramiz. Almahanmi? Olmaxon. Va nihoyat bizada 7-chi eshitiladi u bo'qqorin. Bo'pti. Qorningni ezib qo'yaman hozir. Nima qilib qo'yganing uchun men Pressim qolasan? bor. Pressingni urasan. Bittalik katta pressi bor Zohirbekni. Va nihoyat bizada 7-rekord va bu rekordda biza bitta oyoqda ko'z yumilgan holatda kim ko'p turish o'ynaymiz. Bu rekordni buzish qiyin, qilib ko'rganlar biladi. Xohlasanglar hozir ham qilib ko'ringlar va necha sekund turganinglarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Men Boshlaymiz. yutaman, men yutaman. Men katta bo'lsam Yutqizsangchi? mana mashinada minib yuraman, qarang. O'sha yoqqa ishda ishlayman, pulsiz haydayman. Geymisan? Yo'q, o'sha yoqqa haqiqiy Yo'q, pulsiz. geymisan? Yes, yes. Geymisan deb senga savol berdim. Hamma yo'qmi? Yo'q. A, bo'ldi, challenge boshlaylik unda. Like bosish, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Shuncha mehnat qilyapmiz va bizning yangi maqsadimiz просто так 10 mingta bo'lish. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'lgan bo'lardik va mana shu qoravoy ham videolarimda ko'proq tushib, parodlarni qilib yuraveradi. Tayyormisan, Zohirbek? Любой oyog'ingni almashtirishga yo'q lekin. Qo'lda tiqib olaman deyman, muvozanat ushlash oson bo'ladi. Tayyormisan? Hmm. Ko'zingni ham yumishing kerak. 1 2 3 ketdi. Voy, voy, voy. Ichki xotirjamlik. Ichki xotirjamlik. Ustimga, ey! Voy, iflos. Tushdimi, tushdimi Zafar? Tushdi. Voy, oyog'im og'rib ketdi. Bo'ldi endi men o'zingcha. Voy, kriza iflosligini qaraman buni. Atrof qanaqadir qorong'u bo'lib qoldimi? Ko'rib turganinglardek men yutdim, mana isqirt yana menga xalaqit berdi. Oyog'imni ham rasvo qildim. Bo'lmasa biza eng oxirgi, ya'ni 8-raundga o'tamiz. 8-rekordga. Ketdi. Va nihoyat bizada eng oxirgi, ya'ni 8-rekord. Bu rekordni buzish uchun biza 1 minut davomida tabbi bosishimiz kerak va kim ko'p bossa o'sha odam yutadi. Ну, rekord o'rnatishga tayyormisan uka? 5. Bo'lmasa biza rekord o'rnatgani ketdi. Короче, senda ровно 1 minut vaqt bor va bu yoqda ko'rishinglar mumkin. Ketdi ukam, bos. Mana shuni bosadi, короче, ko'ramiz. Qo'li charchadi o'zi mana buni. Давай, давай, bos gazini. Давай, Zohirbek, senga ishonaman ukam. Boyagi rekordingni oshirdingmi? Qani, nechta bo'ldi? 600 Oo, 362. 362 ta. 600 deb qo'yadi. Короче, 362 ta bo'ldimi? Endi hozir manikini ko'rasan, men seni по-любому yutib qo'yaman ukam. Qarang, pistoletskiy. Endi mani galim va men просто professionalman, o'shaning uchun просто tomosha qilinglar, всё. 1 minutmi ukam? Qarab tur, men senga hozir rekord turib beraman. Ketdik. Yo, oshirdingiz, bo'ldi. Men professionalman ukam, men bilan o'ynashmagin. Va, давай, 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 давай. Vah! Qo'lim og'rib ketdi, lekin necha bo'ldi? 485. Ну, ko'rib turganlardek, bu rekordni ham men yutdim. Endi bo'lsa Zohirbek yutqizib qo'yadi va bizani shartimizni bajaradi. Shart bajarishga tayyormisan o'zi? Shart bajarasan? Let's go shartga. Qani, ukajonim, bu yoqqa qara, bu yoqqa, kameraga qara. O. Bo'ldi, qo'lingni ol, qo'lingni ol. Ha, bo'ldi, bilaman. Jim, qo'lingni. Qo'lingni ol, hisoblanmaydi bo'lmasa. Jim. Gapirma, jim. Yaxshilab yopishtirdik. Sizlar tayyor bo'lsanglar, nima qil, qo'lingni. Ha, bo'pti, bo'pti. Qo'lingni. Agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Ukam qatnashib berdi va ko'pchilik ukam so'radinglar. Mana shu mani родной ukam bo'ladi. Yana chiqishini xohlasanglar, like, подписка или kommentariyaga yozib qo'yinglar. Yig'sanglar, 1,5 litrli suv qilamiz. O, 1,5 litrli suv san ichasan, lekin man emas uni. Ikkalamiz ham ichamiz. Ну, aka, aka xonisi yutdi har doimgidek. O'shaning uchun uyga ketdi, давай, yuringlar. Zohirbek, ket.